Implanon qachon qo'yiladi? Implanon hayzning birinchi 5 kunligida qo'yiladi. Agarda siz aniq homilador emasligingizni bilsangiz, unda hayzning любой vaqt har qanday kunda qo'yish mumkin. Tuqqandan keyin chilla chiqishi bilan qo'yish mumkin. Abortdan keyin 5 kundan keyin уже implanon qo'yish mumkin. Bilakka qo'yiladi, bilasizlar. Yana nima demoqchi edim? Implanonda побочный ta'siri ham bor, nojo'ya ta'sirlari ham bor. Bu ozgina qon surkalib turishi mumkin uzoq muddat, yoki umuman hayz ko'rmasligingiz mumkin, yoki qon ketishi ham mumkin bu juda kam holatlarda. Lekin semirishga kelsak, semirish azizlarim, bu o'zimizni nafsimizga bog'liq. Yana qandaydir savollar bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Oliy toifali akusher-ginekolog, reproduktolog xirurg Qobulova Gulbahor Pirimkovlovna, sog' bo'lingizlar azizlarim.